Oyim bizlarni haydavordilarmi? Ular sizga baqirdilar-ku. Yo'q, bolam, haydavorgani yo'q. Biroz yolg'iz qolsin, biz bu o'yinni ko'rib kelamiz, xo'p? Ura! Xadija Abdullayev qaysi xonada? 19-palata. Ona qizim, bu dunyodan mendan qolar bahor izim, qo'shiqlarim nolasidan ortiq so'zim, mening o'zimdan ham yaxshi o'zim. Sen bilmaysan mening uchun baxtsan qizim, qo'shiq ko'nglim saroyida taxtsan. Hech xatga kirmaydi. Ushab turing, hozir boraman. Mani qizimni ko'rishga uni haqqi yo'q. Suyanguvchi tog'imdirsan. İnson zoti tashvish ichra xastir behad, to'fon olam ichra qayda muvozanat. Yashasan goh yoz bilan goh qish bilan, tashvish bilan yonish bilan ming ish bilan. Kun o'tadi, yil o'tadi, o'tar zamon. Ona qizim katta bo'lib qolding qachon? Xotiramda baxt iqbolga to'lib bag'rim, doyalardan olib seni qaytarganlarim. Tug'ruqxona hovlisiga bayram to'ldi, mashinalar kapotlari Qizim bo'ldi. Voy, sizga kim ruxsat berdi bemor yoniga kirishga? Iltimos chiqing. Qizim bilan gaplashing. Yo'q, biz doktorlarni hozir gaplashamiz. Chiqing, Mayli, bir marta gaplashing, mayli. Bolam, pulim cho'ntagim qolib ketdi. Katta eslab bersam bo'ladi. Puling bo'lmasa nima qilasan taksida yurib? Sandaqalar nechtasini ko'rganmiz? Mashinnik. Xotiramda ilk so'zlar. Opa, 2 minut maylimi? 2 minut gaplashing qizim bilan. 2 minut yolg'iz qoling. Ko'rmaysiz. Chunki men ruxsat bermayman. Endi siz ularning otasi emassiz. Men tirik ekanman, bolalarim hech qachon yetim bo'lmaydi. Tushundingmi? Duda qornim ochib ketdi. Shokolad olib bering. Pul qolib ketdi, bolam. Ozgina sabr qilib tur. Yo'q, olib bering. Bolam deb shamolda tinmagan qalbi ziyo otajonimsiz. Suyadirsiz xuddi o'zimdek, kelajagim ko'rar ko'zim deb, bulbul qizim, qumri qizim deb, mehri daryo otajonimsiz. Adam qayerdalar hozir? Bolalarni olib uyga ketdilar. Ularni ham haydab yubordingizmi? Shodligimsiz suyangan gullarimni asragan Qizim. talpinaman sog'ingan chog'im. Doktor! Otajonimsiz.